O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksiga muvofiq sizlarning nikohlaringiz qonuniy qayd etildi. Sizlarni qonuniy er-xotin deb e'lon qilaman. Nikoh uzuklarini taqishingiz mumkin. Cho'lg'ab oldi bizlarni visol. O'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik, ajralishdik bu kun bemalol. Barchasini hazilga yoydik. Uzmuz.tv. Chulg'ab oldi bizlarni visol. O'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik bu kun bemalol. Barchasini hazilga yoydik. Va'da berdik birovlarga chin, xayollarni erkiga qo'ydik. Bajarmadik biz uni, lekin ijrosini hazilga yoydik. Bajarmadik biz uni, lekin ijrosini hazilga yoydik. Chulg'ab oldi bizlarni visol. O'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik bu kun bemalol. Barchasini hazilga yoydik. Yashab o'tdik dunyodan, biroq o't yoqmadik birorta dilga. O'tib ketdik ishqsiz va shundoq, umrimiz ham o'xshab hazilga. O'tib ketdik ishqsiz va shundoq, umrimiz ham o'xshab hazilga. Yordam berdi kimdir beg'araz, suratini yurakka o'ydik. Yaxshilik ko'p bu yildagi qarz, qaytarmadik hazilga yoydik. Yaxshilik ko'p bo'yindagi qarz, qaytarmadik hazilga yoydik. Chulg'ab oldi bizlarni visol. O'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik bu kun bemalol. Barchasini hazilga yoydik. Ey, barchasini hazilga yoydik. Uzmuz.tv.